Endilikda bizning filiallardan aviachipta va temiryo'l chiptalari xarid qilishingiz mumkin. Aviachipta narxlarini Jahongir Toshmatov Telegram kanali orqali muntazam kuzatib boring. Safaringiz bexatar bo'lsin. Ekasta turizm. Assalomu alaykum hammalaringga yana bir bor hurmatli obunachilar. Mana biz aviakassamizga yetib keldik. O'zimiz ofitsialni aviakassaga Jahongir aka boshchiligida. Xormanglar. Assalomu alaykum. Akam juda ko'pchilik tanigan bo'lsa kerak, Jahongir Toshmatov. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Anvarjon Oxunov kanalining ashaddiy obunachilari bormisizlar, tuzimisizlar, xush kelibsizlar. Tuzimiz aka. Rahmat. Allohga shukr. Nima gapkan? Bannerlar ulug' bo'lsin tashqarida yangi turizm aviakassasi juda chiroyli bo'pti. Mana hurmatli obunachilar, asosiy Jahongir akaning filiali desam bo'ladi, mana Andijon shahrida Asakada. Ha, to'liq adres qanday deb aytdi aka? Shu Andijon viloyati Asaka tumanida. Tumanida. Endi mana ko'pchilik hozirgi paytda qaytishga, ketishga juda qiziqyapti. Xudo xohlasa Jahongir akaning qaytishlar bo'lyapti. Hozir o'zimiz kanaliga ham endi video tayyorlayman deb turdim. Qaytishlar hozir oktyabr oyi, noyabr oyi, dekabr oylariga ochilganda hamma yurtdoshlarimiz hozir kuz oyini oxirlariga qaytadi. Shunga hozirgi paytda olib qo'ysa arzonroq bo'ladi biletlarni. Shu paytda olgandan ko'ra ikki barobar arzonroq. Hozirdan demam, 8600 dan sotilish narxlari bo'lyapti. Oktyabr, sentyabr oyiga, noyabr oyiga avtomatik odamlar olyapti. 9,5 ming, 10 ming atrofida hozirgi paytda noyabr oyiga biletlar sotilyapti. Rossiyadan O'zbekistonga. O'zbekiston. Ya'ni Moskvadan to'g'riroq. Moskva. O'shda arzonroq o'sha qo'nsa. O'shdanmi? Yo'q, o'shda hozirgi paytda bir xil narxi. O'sha kunga olsa. 8600, 8000 biroz o'sh chiqib qoladi. Lekin bu narxga o'shga tushgandan keyin O'zbekiston to'g'ri kelgani yaxshida. Endi o'sha paytda misol uchun kuz oylariga borganda O'zbekistondagi sotilib bu joylar tugagandan keyin avtomatik qimmat bo'lib ketadi. O'sh tashqi paytda o'shga olsa bo'laveradi. O'sha paytda olsa bo'ladi. Hozirdan demam, olish kerak yo'q. Endi ko'pchilik qiziqyapti, faqat Rossiyaga emas, batta boshqa paketlar ham bor. Dunyoning libo joyiga bor. Abdumalik. Dunyoning xohlagan joylaringa bemalol bora olasiz. Xohlasa bilet, xohlasa tur paket qilib beramiz. Hozirgi payt ko'pchilik Dubayga qiziqyapti. Dubay hali ham o'sha o'tgan safargi narxidan. Dubaylar ham $350 туда обратно билет, gostinitsa xizmati i bir mahal ovqat beradi. $350 ichida. U vizadan tashqari, vizalarga atlanib pul to'lanadi. Viza olish hozir Dubayga osonroqmi? Qo'ygan qadagandan ko'ra. Viza olish hammasi turagentlar anaqasida xizmatlar bo'ladi, faqat unga atlanib pul to'lanadi. O'rtacha 170 yo 150 yo 170 orasida turadi. Zo'r. Hurmatli obunachilar, Jahongir akam bilan xudo xohlasa ish bo'lib, Botir akam ham xudo xohlasa ish boshlagan ekan o'zi, lekin mana yordam qilaman deb xudo xohlasa Ezgi Omar kanaliga o'salayin ham. Polni o'sha bizni Jahongir akam biletlar sotilyapti. U kanalda ham ishonchli bo'lib, ko'pchilik ishonchlimi, internetdan olasizlarmi deyapti. Yo'q. Hurmatli obunachilar, mana ofitsialni batta ko'pchilik ishlaydi hozir kechirgan uchun ko'pchilik ketdi. Mana reklamalarda ko'rasizlar, hatto akamiz o'tiradi Koreyaga deb. Ko'pchilik mana ishxona Jahongir aka ko'pchilik so'ragan ishxona. Hali reklamada chiqadi-yu, Oxund TV'da boshida. Anvar akamning nimalarida mana. Chiroyli qilib mana ofis qilib berishgan. Hatto hurmatli obunachilar, ofitsial ishlanadi. Bunaqa yolg'on, aldov nima bo'ldi? Ko'pchilik ham o'shdan aldanib qopti. O'shga uchayotganda ko'pchilik vizasi deb qaytarib yuboribdi. Mana kecha bugun telefon qilib aytishyapti, o'shdan biz aldashdi, lekin bunaqa narsa bo'lmaydi albatta. Yo'q. Buna narsa bo'lmaydi. O'shdan hozir haligacha yani test yo'qolgan yo'qda. Covid test bor, O'zbekistonga kelish testlariga haligacha so'raladi. Hozir o'shda endi ko'pchilik bilmaydi, hozir qimmatdan boradi. O'shaning o'zida hozir rublga 3000 rubl, 3,5 ming rubl aslida o'zida olyapti. Agar u puling yo'q bo'lsa, avtomatik uchamaysa. Covid'dan qoladi. Hozir ko'chada misol uchun hozir men zarayna qilib kelsa 50 ming so'mga bitadi-da u. Hozirgi paytda 50 ming, 60 ming, biroz joylarda 70-80 ming shunaqa. Endi Jahongir aka, obunachilarga yangilik aytasiz endi. Nima yangilik aytdi aka? Endi bilishlar ekanimizmi? Ha. Abdumalik ukam telefon qildi. Abdumalik ukam telefon qildi, ikki kun oldin aziz obunachilar, shu hozir xabarlarim bor YouTube shu
to'lovlar qilmay qo'ygan blogerlarga. Shuning uchun bir yordam sifatida hali 10 nollarimiz bor edi, reklamada chiqardi. O'sha telefonni hozir Abdumalikka berdik. Abdumalik telefon qilsalar o'zlari javob beradi. Buni reslar ro'yxatlari hammasini topshirganmiz Abdumalikka. Abdumalik o'zi bilasizlar, u yerda ham kompyuteri bor o'zini. Biz mayg'dan turib ham yo'q tashlab berdik Abdumalikka. Abdumalik Asetdan turib sizlarga biletlarni sotib olasiz 10 nolga va Telegram, WhatsAppga murojaat qilsalar bemalol. Endi bizda ko'proq maytta odam bo'lib qoladi, biz telefonga qaramay qolamizda. Shuning uchun Abdumalik mana o'zining ofisida bo'sh bo'ladi. Bemalol telefon qilsalar olib sizlarni shu o'zini qilib beradi azizlar. Shu ozmomir uje bang'lab ketyapti, tinmayapti. Kelganimcha tinmadi. Akalar, rollamansa, uka, bu qatga uchyapmiz deb ko'pchilik so'rayapti. Bemalol telefon qilsalar, hurmatlaringiz, o'zim javob beraveraman. Videoning davomini bitta yangilik bor, o'sha yerda davom ettiramiz, ketmay turasizlar, o'rnashlar. Hayotda shunday onlar bor. Ularni qayta-qayta his qilgin keladi. Hayotda shunday onlar bor. Ularning har bir elementi biz uchun muhim. Shunday insonlar, go'zal holatlar, hissiyotlar bor. Ular go'yoki siz bilan bir umr qolishi kerak. Va ayni shunday bo'lishi uchun biz keragidan ortiq harakat qilamiz. Katta tajriba va qadriyatlar uyg'unligi. Endilikda bizning filiallardan aviachipta va temiryo'l chiptalari xarid qilishingiz mumkin. Aviachipta narxlarini Jahongir Toshmatov Telegram kanali orqali muntazam kuzatib boring. Safaringiz bexatar bo'lsin.